Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizning bugungi holatingizni ko'rsalar edi, telefoningizni ochib ko'rsatishga uyalmasmidingiz? Galereyangizni, Telegramingizni, Instagramingizni, TikTok qidiruv tarixingizni, yolg'iz qolganingizda ko'rgan narsalaringizni, hech kim bilmaydi deb qilgan ishlaringizni ko'rsatishga tayyormidingiz? Yoki telefoningizni tezda o'chirib qo'yarmidingiz? Ey birodar, bir kun davomida necha soat telefon ekraniga qaraysiz? 2 soat, 5 soat, 8 soat. Ammo Qur'onni oxirgi marta qachon ochdingiz? Bugunmi, kechami, bir hafta oldinmi yoki Ramazondan beri ochmadingizmi? Rasulullohning hadislarini oxirgi marta qachon o'rgandingiz? Ey birodar, hozir bir mashhur insonning hayotidagi yangiliklarni bilasiz. Falon futbolchi qaysi jamoaga o'tganini bilasiz. Falon mashhur inson kimga uylanganini ham bilasiz. Yangi telefon qachon chiqadi bilasiz. Yangi trend nima bilasiz. Lekin Rasululloh qanday namoz o'qiganlarini bilasizmi? Tongda qanday zikr qilganlarini bilasizmi? Uyga kirganda nima deganlarini bilasizmi? Ota-onaga qanday muomala qilishlarini o'rgatganini bilasizmi? G'azablanganlarida qanday yo'l tutganlarini bilasizmi? Siz men Rasulullohni yaxshi ko'raman deysiz, ammo u zotning sunnatlarini o'rganishga vaqt topa olmaysiz. Agar Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sizning bugungi holatingizni ko'rsalar edi, telefoningizni ochib ko'rsatishga uyalmasmidingiz? Galereyangizni, Telegramingizni, Instagramingizni, TikTok qidiruv tarixingizni, yolg'iz qolganingizda ko'rgan narsalaringizni, hech kim bilmaydi deb qilgan ishlaringizni ko'rsatishga tayyormidingiz? Yoki telefoningizni tezda o'chirib qo'yarmidingiz? Ey birodar, bir kun davomida necha soat telefon ekraniga qaraysiz? 2 soat, 5 soat, 8 soat. Ammo Qur'onni oxirgi marta qachon ochdingiz? Bugunmi, kechami, bir hafta oldinmi yoki Ramazondan beri ochmadingizmi? Rasulullohning hadislarini oxirgi marta qachon o'rgandingiz? Ey birodar, hozir bir mashhur insonning hayotidagi yangiliklarni bilasiz. Falon futbolchi qaysi jamoaga o'tganini bilasiz. Falon mashhur inson kimga uylanganini ham bilasiz. Yangi telefon qachon chiqadi bilasiz. Yangi trend nima bilasiz. Lekin Rasululloh qanday namoz o'qiganlarini bilasizmi? Tongda qanday zikr qilganlarini bilasizmi? Uyga kirganda nima deganlarini bilasizmi? Ota-onaga qanday muomala qilishlarini o'rgatganini bilasizmi? G'azablanganlarida qanday yo'l tutganlarini bilasizmi? Siz men Rasulullohni yaxshi ko'raman deysiz, ammo u zotning sunnatlarini o'rganishga vaqt topa olmaysiz.